O'zingizni taqdimot qilishni bilasizmi? Assalomu alaykum. Bugungi dars 13-dars taqdimot mahorati deya nomlangan. Taqdimot mahorati bu istalgan narsani kerakli va foydali tomonini bizga kerakli bo'lgan tomondan ko'rsata bilish mahoratidir. Taqdimot turlari haqida bilasizmi? Keling ularni ko'rib chiqaylik. Masalan, g'oya taqdimoti. Sizning qandaydir g'oyangiz bor, do'stingiz, sinfdoshingiz bilan ulashmoqchisiz, uni birgalikda amalga oshirmoqchisiz, lekin uni kimgadir taqdimot qilishingiz kerak. Kimdir unga sarmoya tikish kerak. Mana bu holatda siz g'oyani taqdimotini ustida ishlaysiz. Qanday qilib g'oyani sarmoya olib keladigan qilib taqdimot qilsa bo'ladi degan savol oldingizda turishi kerak. Va siz g'oyani bo'lib chiqasiz. Va uning afzalligi, dolzarbligi va maqsadlarini bo'lib chiqasiz. Qaysi biri hammaga qiziq bo'ladi va qandaydir jamiyatdagi muammoga yechim beradi deb hisoblasangiz, ana o'shani taqdimotiga tushasiz. Navbatdagisi qobiliyatlar taqdimoti. Sizning va sinfdoshingizni qo'lidan nimadir keladi. Yana bitta sinfdoshingizni qo'lidan ana o'sha ikkita narsa juda ham yaxshiroq keladi. Qarang, daraja haqida gap ketyapti va qobiliyatlar haqida gap ketyapti. Lekin bu yerda o'sha sinfdoshingizni qobiliyati yuqori bo'lsa-da, sizning taqdimot qilish mahoratingiz yuqoriroq bo'lsa, sizning qobiliyatingiz undan-da baland ko'rinishi mumkin va faqatgina bundan foydalanish qoladi. Foydalana olish uchun esa siz taqdimot qilish mahoratingizni ustida ishlashingiz kerak bo'ladi. Yana bitta yo'nalish bu mahsulot. Siz o'z mahsulotingizni mijozga xususiyatini taqdim etasizmi yoki uning qadog'inimi, tashqi ko'rinishinimi? Mana shunga urg'u berish darkor. Chunki mahsulot qanchalik yaxshi bo'lmasin, uni taqdimot qilishda uning xususiyatlari-yu boshqa bir ko'rsatkichlarni, faktlarni, u haqidagi bilimlarni hammasini jamlovchi ajoyib va mohirona taqdimot yaratish kerak bo'ladi. Ana o'shandagina sizga shu mahsulot sotuv olib keladi yoki sarmoya. Taqdimot turlaridan yana bitta eng nozigi va oxirgisi bu inson. Ma'lum bitta inson bilan tanishasiz butun umr mobaynida. Siz bu ishni qilib kelmoqtasiz nechidir yil mobaynida. Lekin qanday qilishingizni hech o'ylab ko'rganmisiz? Salom, mening ismim Ikrom. Men mana shu yo'nalishda faoliyat olib boraman deya tanishtirasiz. Bo'ldi yoki bo'lmadimi? Bu yog'iga qanday tanishtirasiz o'zingizni? Mana shuni bir o'ylab ko'ring va mana shu usulingiz yoki uslubingiz, yo'l xaritangiz naqadar to'g'ri? Balki uni o'ylab ko'rsa, ba'zi joylarni o'zgartirsa yaxshiroq bo'lar. Balki salomni oxirroqda yoki o'rtasida aytish kerakdir. Balki eng asosiy masalalarni, deylik faoliyat yo'nalishingizni, deylik maktab bolasiz, lekin qiziqishingiz bor. Mana shu qiziqishingizni boshiga qo'yish kerakdir. Salom, men futbolchiman. Ismim Ikrom. Qarang, boshqacha eshitiladi. Mana shuni ustida o'ylab ko'ring. O'zingizni inson sifatida, qobiliyatingizni, g'oyangizni va mahsulotingizni taqdimot qilishni qaytadan ko'rib chiqing. Butun umr qilgan klassik shablonda emas. Kreativ ana o'shandagina qo'shilishi mumkin. Endi esa taqdimot payti zarur ko'nikmalarga to'xtalamiz. Ya'ni siz muvaffaqiyatli va samarali taqdimot qilishingiz uchun nimalar va qanday xususiyatlar kerak bo'ladi? Avvalo, mavzuga mos tashqi ko'rinish, ya'ni maktab bolasi bo'lasizmi, katta insonmi, farqi yo'q. Sohaga doir. Biznesdamisiz, demak, klassik kostyumda o'zingizni yoki mahsulotingizni taqdimot qilishingiz kerak. Ya'ni mavzuga mos tashqi ko'rinish va kiyim. Keyingisi esa bu nutq madaniyati va notiqlik. Ya'ni ovozdagi qaltiroqlar yo'q bo'lib ketish kerak batamom. Chunki qaltiroq bo'lsa, sizni eshitib turgan inson taqdimotingiz payti o'ziga nisbatan ishonchi yo'q ekan deya balki noto'g'ri fikr shakllantirishi ham mumkin. Ovozni boshqarish va nutq strukturangiz, ya'ni kirishingiz, asosiy qismingiz va yakuningiz tabiiyki bunda ufurib aks etib turishi darkor. Yana bitta ajoyib instrument bu tana tilingiz, kaftlaringiz va nigohingiz. Mana shu nigoh yarim bir ishingizni hal qilib beradi. Chunki ba'zi holatlarda inson birovga biror narsani taqdimot qilayotganda o'zi boshqa joyga qaraydi. Ko'zi boshqa joyga qaraydi. Nima uchun? Hayajonni shu yo'l bilan men yenga olaman degan noto'g'ri bir fikrda. Chunki boshqa joyga qarab, boshqa bir devorga biror narsani taqdimot qilayotganingizda
Bu yerdagi o'tirgan inson, deylik investoringiz, u hayron qoladi. Nima uchun boshqa tomonga qarayapti? Pisandsizlik va hokazo degan salbiy fikrlar ham kelishi bejiz emas. Taqdimot qilishga chiqishingizdan oldin o'zingizning stress bardoshligingizni sinab ko'ring. O'rtog'ingiz bilan yoki boshqa bir do'stlaringiz bilan. Chunki stress bardoshlik mana bu sahnada turib gapirayotgan taqdimotingizdagi fikrlarni unutilmasligiga olib keladi va hayajon kelmasligiga olib keladi. Chunki stress bardosh bo'lsangiz, deylik investor berayotgan siz kutmagan savollarga dosh berishingizga olib keladi va ularga muvaffaqiyatli javob berib, o'zingiz haqingizda yaxshi taassurot qoldirishingizga olib kelish ham mumkin. Va tabiiyki, stress haqida gaplashganimizda bosimlarga ham tayyor turish kerak. Chunki har bir investor o'zining sariq chaqasigacha ekonom qilishni o'ylaydi, sarflamaslikni o'ylaydi. Mana shu loyihangiz menga yoqdi, lekin mana bu joyi menga yoqmadi deganda, tabiiyki tanqidga va bosimga siz tayyor turishingiz kerak. Keyingi ko'rsatkich bu mavzuga tayyorgarlik. Siz investor beradigan savolga tayyormisiz? Siz tajribani o'rganganmisiz? Mahalliy yoki xalqaro? Mana shu soha bo'yicha do'stlaringiz orasida so'rovnomalar qilganmisiz? Bugungi mavzuga qanchalik tayyorsiz? Soha bo'yicha yoki yo'nalishingiz bo'yicha turli xil faktlarni o'rgandingizmi? To'liq qilib aytganda, siz bugungi taqdimotga tayyor bo'lasiz agarda mana shularni qilsangiz. Hayajon haqida gapirdik, hayajonni chaqiruvchi yana bitta ajoyib sirni aytaman. Xuddi shunday, uni yo'q qiluvchi emas, aynan chaqiruvchi. Chunki mana shunda siz unga tayyor bo'lasiz. Taqdimot payti bo'lib o'tadigan texnik nosozliklarga tayyor turing. Chunki birdaniga chiroq o'chishi, kliker yoki taqdimot uskunasi ishlamay qolishi, kompyuterning o'chib qolishi va hokazolarga siz tayyor bo'lishingiz kerak. Chunki chiroq o'chganida yoki boshqa korxol bo'lganida siz taqdimotni davom ettirib ketishingiz kerak. Barcha ma'lumotlarni xotirangizda eslab qolganingiz orqali ana o'sha o'tirgan investorlarni lol qoldirishingiz ham bejiz emas. Navbatdagisi bu aksessuarlar. Aksessuarlarga ko'p narsa kirib ketadi aslida. Rekvizitlar, keyslar, siz ko'tarib chiqqan sahnadagi planshetlar yoki o'sha infografika ko'rsatkichlari. Aksessuarlarga hattoki bitta do'stingizni olib chiqsangiz ham u ham kirib ketadi. Chunki u sizga sahnada turib yordam berish uchun chiqadi. Aksessuarlar bilan ishlaganingizda hayajondan qochish kerak. Chunki bu holat boshqa bir holatlarga olib keladi. Aksessuarlarni tushirib yuborishdan tortib boshqa holatlargacha. Sahnadagi nutqingiz payti tabiiyki minglab ko'zlar, nigohlar sizga boqadi. Va eng asosiysi bitta nigoh. Sizning nigohingiz ham ularga boqishi kerak. Chunki eye contact o'rnatmaguncha auditoriyani tushunish juda ham mushkul bo'ladi. Ular sizni baholayapti, siz esa ularni. Qaysi ma'noda sizning gaplaringiz, fikrlaringiz naqadar tushunarli bo'lyapti? Mana shuni siz muntazam ravishda baholab borishingiz kerak. Ularning ko'zlarida esa, mimikasida esa bu narsalar aks etib turadi. Ya'ni bu ko'nikmaning nomi eye contact yoki nigoh deyiladi. Chunki sizning nigohingiz auditoriya bilan sizni muntazam bog'lab turadi. Har bir sahna nutqi abstraksiyaga boy bo'lish kerak. Siz shunday nutq qilingki, hamma aytayotgan narsangizni hidigacha sezib tursin. Kerak bo'lsa ta'mi yoki uni ushlab ko'rsin. Mana shunday elementlar har bir so'zingizda, gapingizda, fikringizda bo'lishi kerak. Ana o'shandagina ular qayerqadir borib kelgandek his qiladi o'zini. Ularga siz hissiyot inom etasiz. Mana shu narsa bilan sizning sahna nutqingiz ajoyib bo'lib o'tishi aniq. O'zingizni taqdimot qilish yaxshi, lekin taqdimotga loyiq bo'lish undan-da yaxshi. O'zingizni ehtiyot qiling, xayr, salomat bo'ling.